Aynı paytda Qo'rg'ontepa tumanida yangi loyihalar asosida qurilayotgan yig'ma uylar aholini tez fursatda uy joyli bo'lish imkoniyatini yaratadi. Biz aynan Qo'rg'ontepa tumanidagi mana shu bir kichik shaharcha qurilgan maydonamiz bu joydagi uylar Turkiya texnologiyalari asosida zamonaviy hamda tejamkor uslubda qurilgan bo'lib, uylarning har biri 60 kvadrat metrdan 100 kvadrat metrgacha yangi loyihalar asosida qurilgan. Ushbu uylarni ayni paytda Andijonning barcha hududlarida, ya'ni har bir shahar va tuman massivlarida, qishloqlarda qurish rejalashtirilyapti. Uylarning eng e'tiborli jihati tez fursatda 15-20 kunda qurib beriladi va uylarning to'lovlari ipoteka kreditlari asosida qoplanishi mumkin bo'ladi. Biz esa bugungi ko'rsatuvimizda aynan ushbu uylar bilan tanishamiz va uylardagi shart-sharoitlar bilan bu uylarga ehtiyojmand bo'lgan ushbu uylarni o'z xonadoniga mana shunday uylarni qurish istagida bo'lgan oilalarning, oila vakillarining fikrlari bilan ham qiziqishimiz mumkin bo'ladi. Qani ketdik. Dilxumor opa, mana yangi tipdagi uylarning qurilishi, bulardagi shart-sharoitlar sizga manzur bo'ldimi bugun? Albatta manzur bo'ldi. Mana bugun biz Turkiya texnologiyalari asosida qurilgan mana shu uy-joylarga mahalladagi aynan uyga muhtoj bo'lgan onaxon, opaxon, akaxonlar bilan birga kelib, bu uylarni ichlarini, yashash tarzlarini ko'rdik, nihoyatda xursand bo'ldik. Chunki bizga eng yoqqan joyi bir sotikka joylashgani. Shu bir sotikda 5 xona, 6 xona ichida barcha qulayliklarga ega, oshxonasi, yotoqxonasi, barcha qulayliklarga ega bo'lganligi bizga juda ham yoqib tushdi. Ayniqsa issiqchilari, mana hozirgi sharoitda bitta xonadon uy quraman desa-da, agar 10 yilsiz bitmaydi. 10 yilda ham kamchiligi bo'ladi. Uni qurib bitkizib, uni devorlarini isitguncha o'zi 1 yil, 1 yil o'zi o'tib ketadi. Mana bu uy bitta isitgich bilan har bir xona isiyapti. Juda ham yaxshi. Bu nafaqat yosh oilalarga, nuroniy otaxon, onaxonlarimizga ham juda ham yaxshi ekan. Uyda ichida turib hamma qulayliklarga ega. Bizni mana o'zbekchilikda hojatxonalarimiz oxiri uylarda oxirida bo'ladi. Mana shu yerlarga kechqurun uxlab turiblar chiqib borib kasallanishi, kelinlarimizni ochiq oshxonalarda ovqat qilishlarida, mana shu kelajak avlodni yaratib berishda ham, sog'liklariga ham juda ham yaxshi qulayliklarga ega bo'lgan uy ekan. Mana shunday yurtda yashayotganimizdan biz juda ham faxrlanamiz. Yurtboshimiz bejiz bil inson qadrini ulug'lash yili deb boshlamagan ekan. Haqiqatan inson qadri ulug'lanayotgan yurtda yashayotganimizdan faxrlanamiz. Bizga mana shu Qo'rg'ontepaliklarga aynan shunday uylar juda ham zarur. Biz iltimos qilib qolamiz yurtboshimizdan, viloyat hokimimizdan, bizni Qo'rg'ontepaliklar uchun mana shunday uy-joylarni ko'paytirib qurib bersa, bundan aholi albatta minnatdor. Chunki yurtboshimizning birinchi maqsad va vazifalarini ham aholini minnatdor qilish, aholini rozi qilishdir. Bundan barcha Qo'rg'ontepa aholisi juda ham xursand, juda ham yaxshi qabul qildi. Hamma narsasi bu yoqdi. Eng domlarimizda qurilayotgan hozir binolarimizdan ham arzon narxlari ham bu fuqarolarimizga hammasi yaqdi hozir. Bizga ham juda ham yoqdi, sharoitlari yaxshi. Siz mana hovlida turasizmi o'zingiz? Albatta hovlida turaman. Necha sotik hovlingiz? 8 sotikli hovlida. 8 sotik hovlingiz. O'sha 8 sotik hovlini mana bir sotikini egallaydi ekanda bu. Albatta. Bir sotikini egallaydi va o'sha joyda mana 2 xona uy, oshxona, hojatxona, mehmonxona, bolalar xonasini qurilishi bu albatta o'sha uyda istiqomat qilayotganlar uchun ham ancha qulaylik yaratadi, to'g'rimi? Albatta qulaylik yaratadi. Men mana shuni ko'rib turib hozir 8 sotik uyimni 1 sotikiga shunday qo'ysam-u, ota-onamni olib kirsam, ota-onam oxirgi davrlarida shunday sharoitlarni ko'rib, issiq suv, sovuq suv, qulayliklarga ega bo'lgan. Mana hozir ichlariga kirib ko'rdik, oyoqlarimiz juda ham isiyapti. Xonalarni hatto pollari ham isiyapti. Har bir xonalarga e'tibor bersangiz, bejirim qurilgan. Bu bitta oila uchun yetarli sharoit deb hisoblayman. Dilxumor opa, kering mana o'sha biror bir shu joydan bir uyni tanlaylikda kirib, undagi shart-sharoitlar bilan bir tanishsak. Nima deysiz? Mayli, mana kirib hozir ko'raylik biz. Aynan mana shu bir sotikli joyda uylarda qurilishi, bundagi shart-sharoitlar bugungi kunda shu uy joyga muhtoj yoki uy joy kerak bo'lgan oilalar uchun qay darajada bir qulay deb o'ylaysiz?
bitta oila uchun mana shu uy joyiga muhtoj bo'lsa, navbatda turib, yillar davomida uy qilaman deb kutib turgan oilalar bor. Yoki bo'lmasa mablag' to'plab shu xonadan uy solaman desa, 5 yil, 6 yilda zo'rg'a qurib bitkizayotgan oilalar bor. Hozirgi bu mana shu qulaylik, mana shu sharoit nihoyatda qulayligi 15 kunda qurib mana shu xonadonga kalitini berishi o'zi eng katta yutuq. Osha xonadon uchun yaxshi bir natija deb o'ylayman. Chunki bu xonadonda qurilayotgan 5-6 yillik uylar ham bu darajada imkoniyatlarga ega emas. Mana qarang, qanaqa chiroyli uylar solingan. Biz nihoyatda bugun xursand bo'lib turibmiz. Mana hozir kirib ko'ramiz ichini sharoitlarini. Zarur bo'lgan oilalar bilan mana shu uylarni kelib ko'rdik. Bu uylar hamma kelgan mana shu qo'ni qo'shnilarga, onaxon opaxonlarga yoqdi. Chunki bitta oila mablag' to'plab mana shu uy quraman desa ham mana shunday tarzda qurishi qiyin, oson emas. Mablag'i ham qondiradigan fuqaroni mana shunday uylarda qurish mana hozir qurilgan ekan barchamiz xursand bo'ldik. Mana shuni Qo'rg'ontepada yana ham ko'payishini, fuqarolarimizni barchasini uy bilan ta'minlashini biz xohlar edik. Bir sotixli maydonda qurilgan uydi mana hozir shart sharoitlar bilan tanishamiz. Birgalikda kirib mana aynan bu joy menimcha oshxonasi bo'lsa kerak, mana. Albatta, bu oshxonasi mana. Bunday oshxonada har qanday kelinlarimiz juda ham bir shirin taomlar pishiradi. Ishtahalar bilan chiroyli. Har bir xonadonda bo'lishini xohlaydi mana shunday oshxonalarini. Mana oshxonalari chiroyli bo'lgan. Qo'llari mana isiyapti, oyog'ida tagidan isiyapti. Bunday sharoitlar hamma uylarda ham mavjud emas hozir. Endi bu tarafda nimasi bor ekan bu tarafda? Bu xona mana. Yuvinish xonasi, a? Yuvinish xonasi, hojatxona. Albatta, opa bitta qishloqda agar mana shunday bir qulayliklarga yaratilgan bitta xonadonga yangi oila hayotni boshlasa yoki uy kerak bo'lgan insonga 15 kunda mana shunday bir sharoitlar bilan uyni qurib bersa va unga ipoteka krediti asosida berilsa, bu manzur bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, manzur bo'ladi. Bu mana shu Andijonni eng chekka joyida, qishloq joylarida bunday uylarda bo'lishi nihoyat chinakam baxt bu. Fuqarolarga chinakam baxt. Bunday sharoitlarga ega uylarimiz kam bizda hozir. Qani endi mana bu uy, mana bu xonasi ish uchun mo'ljallangan xona. Mana alohida bolajonlar uchun dars qilish ham. Bolajonlar uchun dars qilish uchun. Bu yo'g'i mana yotoqxona shekilli. Bu xona yotoqxona mana. Yana bir nima? Mana shu qurilayotgan uylarimizni shartnoma asosida barcha qulayliklarga ega bo'lgan bilan birgalikda mebellari bilan, jihozlari bilan birgalikda bo'ladi, deyapti mana. Kimidir hamyoni ko'tarsa, shartnoma asosida mebeli bilan, kimdir xolasa, mebelsiz desa, undan ham orzoroqqa tushishi mumkin ekan. Mana bu mebellari bilan shunday sharoitda yaratilyapti. Mana o'zimiz ham bilamizda, masalan, uylanishimiz uchun, yangi oila uchun uy quriladi, uy ta'mirlanadi. Qachonki o'sha agar uyda ikkita farzand bo'lsa, akasi uylangan bo'lsa, ukasi uchun ham yo bir uchastka qilib yoki biror bir joydan uy olib chiqish kerak bo'ladi, yo o'sha hovliga yangi oila uchun ham uy qurish kerak bo'ladi, to'g'rimi? Uning uchun ba'zi muddat talab qilinadi. Albatta. Lekin buni mana 15 kunda hozirgi qulayliklarda mana shu xonadonda yashayotgan aka uyni bo'shatib berishi endi majbur emas. Chunki shu xonadon 6 sotik, 4 sotik bo'lsa, 1 sotigiga shu shunday qilib yana bitta oilani joylashtirsa, bu ota-ona uchun ham xursandchilik. Chunki ikkita bolasi bitta xonada yashashi juda ham qulaylik yaratadi. O'zini hovlisida. O'zini hovlisida. Bir sotik joyda mana uyga hozir kirdik. Har bir xonalari, 5 xona bo'lsa, yotoqxonasi, hojatxonasi, ish nima, dars tayyorlash xonalari hammasi mavjud bo'lgan xonadon hammaga ham yoqadi. Mehmonxonasiga o'tamiz. Mana uylarning zallari, mana keng, yorug'. Har bir xonadonda qishda albatta qiyinchilik bo'ladi qishloqda. Oynalarga salofan tortamiz sovuq kirmasligi uchun. Issiq qilish uchun pechkalar yoqamiz. Mana xonalarda hech qayerda hech qanday pechka yo'q. Hech qanday, hatto pollari ham isiyapti. Juda ham qulayliklarga ega. Mana mehmonxonasi ham keng, mehmonlar uchun juda ham qulay, chiroyli. Mana qurilgan uylarimizda ham bitta farzandimiz uchun bir xona yo ikki xona uy solib beramiz. Bitta yotoqxona, bitta mehmonxona. Bu bir sotikda joylashgan mana ham mehmonxona, ham yotoqxona, ham vannalari, ham dars qilish uchun xonalari barcha qulayliklarga ega bo'lgan uyda
Albatta Qo'rg'ontepa xalqi minnatdor bo'ladi ekan. Nafaqat Qo'rg'ontepa, balki agar mana shunday uylar Andijonning barcha hududlarida quriladigan bo'lsa, bu shu aytganimizdek uyga muhtoj, uy kerak bo'lgan oilalarga juda ham manzur bo'ladi. Hozir menga xabar berishlaricha, aynan mana shu uy 100 kvadrat metrga qurilgan ekan, ya'ni bir sotqiga va albatta har bir kvadrat metri jihozlarsiz 1.5 million. Jihozlari bilan 2 millionga tushar ekan. Shunda shu uyning tan narxi jihozlari bilan birgalikda 200 millionni tashkil qilyapti. Va buni aytamanki, agar hozir ko'p qavatli uylardagi ipoteka krediti asosida berilayotgan uylarni eng kam kvadrat metri 3 million 900 mingkin shunaqa so'mda hisoblab berishdi-da. Lekin agar buni yashash xonadoniga qurib berilsa, menimcha bugun men hozir mana shu uylarni ko'rib ham, uylardagi yaratilgan shart-sharoitlarni ham ko'rib, agar albatta mana shunday qurib berilsa va albatta shu aytilgan narxlarda bo'lsa, menimcha hammani qoniqtiradi. Albatta yosh oilalarimizni ayniqsa qoniqtiradi. Ana shu er-xotin o'zlari ishlash davomida 20 yil qo'yilyapti, deyapti. Mana shu yillar davomida oyligidan o'tkazib borish bu juda ham qulaylik. Bunga mablag' to'plab yoki bo'lmasam uy quraman deb yillar o'chirib kutishda hech ham nima hojati yo'q ekan. Mana shunday olib borib qurib 15 kunda kalitini bersa-yu, buni yillar davomida to'lab borish har bir oilaga qulaylik yaratilyapti. Bugun mana shu uyga kelib, mana shu mahalla qo'shnilarimiz bilan kelib, aylanib, mana o'tirib ko'rib, bir shirin xayollar bilan barcha kelgan qo'shnilar bilan biz ham niyat qildik. Mana shunday sharoitdagi uylar bo'lishligini, mana shunday xonadonlarimizni shu bir sotik joyiga biz ham bir mana shunday uy solishni niyat qilib, orzu qilib o'tiribmiz hozir. Albatta, barchamizga mana shunday uylar nasib qilsin. Barcha uy joyiga kerak bo'lgan yosh oilalarimiz shunday uylar bilan baxtli yashashib, O'zbekistonda yana ham minnatdor bo'lib yashashlik hammasiga shukronalik bilan yashash nasib qilsin. Aka, mana bu joyda bir mahalla, bir kichkina bir shaharcha sifatida qurilgan ekanda, bu joydagi uylar hammasi bir-biriga yaqin qilib. Ha, biz bu joyda aynan tanlaganmiz mana shu 2 yil oldingi bo'lgan loyiha mana biz ham anaqa kutmagan holatda edi mana turkiyaliklar hamkorligidan turk hamkorligida turk mutaxassislari kelgan mana uylarni mana shu yillarga mana qurdi mana chiroy chimbat ranglarini o'zingiz ko'rib turibsiz mana biz kutmagandik o'ylamagandik bunaqa tez fursatda qiladi deb o'ylamadik mana hozirgi holatda mana bo'yoqlarini deysizmi tomlarim hamma yo'g'i joy-joyida turibdi sifatlari ham joyida menimcha aynan mana o'z ko'rgandek ko'cha sharoitida mana uy sharoitida qishloq sharoitida bu mana shaharcha bu Yevropa desa ham bo'laveradi menimcha. Aynan ushbu uylarni qurilish jarayoni bitta uy qancha muddatda bitadi shunda? Endi biz bu uyda o'rtacha 15-20 kunda bitkizishdi. Biz buni kulgan edik boshda kelganda aytdik, haqiqatda mana shu 15-20 kunda ichida to'liq asosan qurib bitkizsa bo'ladi degan sharoit. Shu joyda qurilish jarayonidan beri hozirgi sharoitgacha siz shu yerda qatnashyapsiz. Shu yerdasiz. Deyarli shu yerdamiz. Hozir mana bergan ma'lumotlarga ko'ra uyda quruq o'zini qurib berishi kvadrati 1.5 million so'mdan tushyapti. Jihozlari bilan 2 million so'mdan tushyapti. Agar siz aytgandek, agar hojatxona, yuvinish xonalarini agar uyni ichida ikkitadan qiladigan bo'lsa, narx o'zgarishi mumkin. Mumkin, mumkin. Lekin hozir shu 1.5 million mebelsiz, jihozlarsiz 2 million jihozlar bilan deyilyapti. Shu narx o'zgarsa, qaysi tarafga o'zgarishi mumkin? Hamkorlarimiz bilan hozir ishlayapmiz. Shu uylarimiz narxi 1.5 2 million holatda bo'lsa, lekin talabga qarab uylarimiz narxi yana ham pasayishi mumkin. Bu uylarda isitish, yoritish tizimlari, bu qanday xarajatlari qanday bo'lyapti? Xarajatlar bularda ham o'ylashgan, ekonom holat yaxshi, asosan konditsioner sharoitda hozir, oyoq anaqalari to'pli pol isitish moslamalari bor, qo'shimcha yana unga gaz biriktirish imkoniyatlari ham ko'rib chiqilgan, uni qilmoqchi bo'lsa holatchilar uni qilsa ham bo'ladi, unga ham bor. O'zida agar gaz, tabiiy gaz yoki suyultirilgan gaz bilan ham uydagi oshxona jihozlarini ta'minlashi mumkin bo'ladi. Aynan bugungi kunda ushbu 100 kvadrat metrdagi uylarda elektrini bilan ta'minlanishdagi xarajatlar qancha bo'lyapti? Asosan bu yerda chiroqlarimiz, konditsionerlar hammasi to'kdi. Minimal holatda ishlatadigan darajada kamaytirilgan holat. Shuning uchun bu to'k sohasida ham xarajatlar ham kamaygan. Kamaygan.
bunaqa joylar bunaqa deb tasavvur qilmagandim. Umuman tasavvurimdan ham bo'lakcha boshqacha zo'r joylar ekan. Men qari onam bilan birga yashayman. Qari onamga yetarli sharoitlar hamma yo'q ichida. Rosa zo'r yashasa bo'ladigan. Biz kelajakda bundan ham zo'r sharoitlar bo'lsa rahmat prezidentimizga masalan uylab qurib berishini juda xohlaymiz. Sizga qaysi jihatlari masalan manzur bo'ldi bu uyda? Qaysi jihatlari yoqdi sizga? Yoqqan jihati hamma yo'g'i ichida qulaylik, qo'l yuvadigan yo'q, oshxonalar, hamma joylari, yotoqxonalar, bolaxonalari hamma yo'g'i bo'ldi. Narxlarichi? Narxlari ham hamyon bo'lib, hamma tomonlama.